Biz hozir Vyetnamda Chorsu bozoriga keldik. Ya'ni Natrangdagi Chorsu bozoriga ko'rsatib. Xuddi o'zimizdagi Chorsu bozoridagi qurilgan mana shunaqamdagi gumbazga o'xshash narsa. I mana bu yerda Chodam. Chodam degandek Chodam bozori ekan. Bu yerda savdo qilgani yaxshi deyishdi. Hozir ko'ramiz, savdolashsa bo'larmi o'zimizdaqa. Bu taksida keldik. Taksi narxlari ham ancha arzon, yaxshi. Endi sekin ko'ramiz bozorni. Qani ketdik. Bu yerda mana har xil mevalar bor ekan, ko'rib turibsizlar. Banan, bir bola bir bola mevalar, o'zingizda yo'q meva. Vyetnamda umuman o'zi mana shu Southeast Asian countries, ya'ni Janubiy Osiyo davlatlarida eng keng tarqalgan transport turi bu mana shu skuterlar. Narxi ham juda arzon. Bir kunga biz o'rtacha 6 dollarga oldik, lekin bir kun olganingizdan keyin ettasi kunga gaplashib skidka olsangiz bo'ladi. Ya'ni 4 dollarga, 5 dollarga, ba'zida 3 dollarga ham gaplashsangiz bo'ladi. Yaxshi holatdagilarni shu 6 dollarga, ya'ni hech qanaqa muammosi yo'q, ancha yangilarni 6 dollarga topasiz. Hozir mana biz bozor ichiga kirib ketyapmiz endi. Bozorni ichida bu yerda hozir asosan mevalar ekan. Har xil meva, Vyetnam o'zining shirinliklari, bir balo mahsulotlari bor ekan. Bozor o'zi 6:30 gacha ishlaydi ekan bu yer. Ya'ni night market mas ekan. Chunki hozir ko'plar mana yopilyapti. Biz jichcha kech keldik. Soat 5 dan 6 minut o'tdi. 1,5 soatcha ya bu vaqtimiz qoldi. Hozir mana bozorga o'tiroqga keldik. Hozir boshog'idan daftar sotmoqchi edim. Vyetnamda o'zini chiroyli bir dizayni bilan daftarlar bor ekan. Qimmat aytdi. Savdolashib narx topa olmadik. Endi yana ichkariga kiramiz. Ko'ramiz, arzonga ola olamiz. Hech qachon Vyetnamda bozorlarini kira olishda olmaylar. Hozir mana ichkariroqqa kirdik. Kira olishda aytgan narxidan ancha arzonroq oldik mana narsalarni. Qancha kirib, savdolashib, ketib qolib gapirsanglar arzonroq bo'laveradi. Bu yer qanchanchasiga? Biz bir 10 mingcha aylanib kiyim qidiryapmiz. Kiyimlar hammasi tepada ekan. Mana bu yerda hozir qo'lni kengaytirish kiyimlar ekan, hozir kiyimlarni ko'ramiz endi. Qani? Narxni qanaqa ekan? Ketdik. Narxni olib so'raymiz deb odam yo'q. Vietnam bulky. Yes? So you said Vietnam, huh? Vietnam bulky. Teacher, Vietnam. Do you have? No. Okay, 1 minute. 1 minute, okay. You can have yes, it's ketdi. Boshqa do'konni olib kelaylik. Vyetnamda уже bozorlari sekin yopilib, yig'ishtirishyapti. Ancha savdolashsa bo'ladigan joylar ekan. Daje Crocs'lar bor. Crocs'lar ham gijeta 10 dollar yoki 10 dollardan ham arzon gijeta 7 dollarlarga ham olsa bo'ladi. O'zimiz ham oldik. Birga bir original bilan birga bir. Deyarli farqi yo'q. Hamma yeri bir xil. Kachistvasi ham ushab ko'rsangiz sezish juda ham qiyin. Prosta pastida yozuvida jicha farqi bo'lar ekan. Shu joydan sezsa bo'lar ekan.
menimcha The Market'ni, ya'ni hozirlanish turgan bozorimizni yaqin kelajakda qanaqa ko'rinishga keltirmoqchiligi yozilgan, ya'ni ko'rsatilgan to'g'rirog'i, chunki hozirda bunaqa ko'rinishda emas. Menimcha turistlar ko'p kelgani uchun mana shunaqa yana ham katta bozorga aylantirishmoqchi. Kirishlarini chiroyliroq qilib. Ajoyib. Biz biroz kechroq kelibmiz, hozir mana ko'rsatilgan ko'p joylar uzi yopilyapti. Lekin bir ikkita qidirgan narsalarim bilan oldik. Oddiy bitta misol sifatida hozir mana shunga o'xshagan, ya'ni ham yozuvli material yaxshi bo'lgan futbolkani o'zbek so'midan 40,000-45,000 atrofida oldik. Narx juda arzon, sifati juda yomon emas, yaxshi. Bunaqa futbolkalar o'zimizda minimum 100,000-150,000 atrofida sotilsa kerak, bo'lmadi degan. O'zi 200 tepasi. Green, maybe. All right. Amp. Yeah. Yeah. Biz Koreyadan kartadan pul chiqarib olamiz deb turib, faqatgina $200 olib kelgandik, ya'ni $200 chiqarib olib ishladik. Bugun pulimiz tugab qoldi. Shu sababli hozir bankomatdan pul chiqaryapmiz. Ya'ni bu yerda bankomatlar jiddiycha yomonroq ekan. Koreyada ko'p joylarda pul chiqaramiz desek, ko'p holatda transaction fee olmaydi. Yetti, lekin har bitta transaksiya uchun 55,000 don, bu gazeta $2.5-$3 atrofida pul bo'ladi. Shu summani ushlab qolar ekan. Va ko'p bankomatlar pul ushlab qolayotganini aytmaydi ekan, pulni chiqarar ekan. Riski keyin bilasiz ekan, kurs bo'yicha noto'g'ri bo'lishini. Buni sizga aytdi 55,000 don deb. Hozir biz $150 atrofida pul chiqarib oldik. Qanaqa gaplar, shuning uchun Koreyadan kelayotganinglarda yoki umuman O'zbekistondan qayerdan kelsanglar ham doimo o'zinglar bilan dollar olib kelsanglar sizlarga kurs ancha arzonga tushadi. Chunki любой joyda dollarda maydalasanglar bo'ladi. Hamma yerda dollar deb turishadi va ko'p joylarda dollardan ancha qimmatga olsanglar ham bo'ladi. Ya'ni bank yoki aeroport kurslaridan ancha qimmat olishadi. Shunaqa gaplar. Mana biz hozir sohil bo'yi bilan hozir dam market yopilgan, shu sababli yana bitta night marketga ketyapmiz. Bu yerda ham naqd navolarni ko'rib, oladigan narsamizni olib, yana davom etamiz. Endi esa biz night marketdamiz. Bu yer ham alohida bitta ko'cha bo'lib, bu yer kechki bozor hisoblanadi va sohilga juda ham yaqin joylashgan. Shu sababli kechki vaqtda bu yerda turistlar juda ham ko'p bo'ladi va har xil buyumlarni sotib olib, savdo qilishadi. Bu yerda ham dam marketda mavjud bo'lgan deyarli barcha mahsulotlar bor: oyoq kiyim, sumka, kiyim-kechak, oziq-ovqat va ko'plab suvenir sovg'alar mavjud. Ammo bu yerda narxlar biroz qimmat va shu sababli siz bu yerda yaxshilab savdolashingiz kerak bo'ladi. Bu ko'rib turgan sumka va kamarlaringiz krokodil va ilon terisidan qilingan va shu sababli $100 $200 narx-navo deb sotuvchisi bizga tushuntirdi. Ammo mahalliy aholidan surishtirib biz shuni bildikki, krokodil terisidan qilingan degan ko'plab mahsulotlar aslida mol terisidan qilingan bo'lishi mumkin ekan. Har xil suvenirlar, shunga o'xshash mahsulotlarni esa siz $1 yoki $2 atrofiga sotib olsangiz bo'ladi, ammo bu sizning savdolashish qobiliyatingiz va qayerdan va qaysi vaqtda olishingizga ham bog'liq. Niyachangi hozirda asosan koreyslar, SNG davlatlaridan kelgan turistlar va ma'lum bir Yevropa davlatlaridan turistlar tashrif buyurar ekan. Shu sababli bu yerdagi mahalliy savdogarlar asosan rus, ingliz va koreys tillarida savdo qilishni rosa o'rganib olishgan ekan. Keyingi misolni o'zingiz ko'ring. Ma, rabishot bilishat, qaray. Final, 300. No?
Savdolashaman deb turib, men kabi mana shunday jahli chiqib turgan sotuvchiga duch kelsangiz, xuddi menda bo'lgan vaziyat sizda ham bo'lishi mumkin. O'zingiz tomosha qiling. Vietnamcha futbolka. Savdolashib aylayapsiz. Kechki bozorda eng savdosi yaxshi yurayotgan do'kon bu mana shu yer edi. Nimaga desangiz, bu yerda siz ko'plab turistlarni uchratishingiz mumkin va hammasi o'zi uchun Vietnamdan esdalik sifatida ismlari yokida avtomobil raqamlari tushirilgan brilok va taqinchoqlar yasattirish imkoniyatiga ega ekan. Bu esa ularga atiga 2 yoki 3 dollarga to'g'ri keladi. Men ham bitta esdalik sifatida Vietnam 2024 va o'z ismimni yozdirib avtomobil uchun brilok yasattirib oldim. Bozordan qaytayotganda esa biz ruslarning tur firmasiga uchradik va ertangi kunimiz uchun tur sotib olishni o'ylayotgan edik. Ammo narxnovani eshitib, biz bu fikrimizdan qaytdik, sababi internetdagi narxlardan ruslar 2-3 barobarga qimmatga sotar ekan. Shu sababli siz o'zingiz tur paket sotib olsangiz, pullaringizni ancha tejagan hisoblanasiz. Qanday qilib tur sotib olish va sayohatlarimiz haqida keyingi videolarda gaplashamiz. Ungacha esa sog' va salomat bo'ling. Videoga like bosib, obuna bo'lishni unutmang.